Keling, ichkariga kelavering. 40% gacha bo'lgan chegirmalarimiz akalar hayit munosabati bilan boshlandi akalar. Bundan tashqari qanaqa gilom qo'yadigan bo'lsalar uylaring bagati ko'rinadi. Bundan tashqari mehmonxonaga qanaqa gilom qo'yish kerak, oshxonaga, kiraverishga qanaqa gilomlar qo'yish kerak, o'zini sir-sinoati bor ekan. Agar sizdan sirni bilmoqchi bo'lsangiz, videoni oxirigacha ko'ring. Biz akamizdan to'liq ma'lumot olamiz. Assalomu alaykum aka. Sog'lik yaxshimi? Aka, rostdan 40% gacha chegirma qo'yardilarmi? Hayit munosabati bilan biz do'konimizda barcha tovarga 20-10% dan boshlab 40% gacha chegirma qilganmiz. Chegirma, realniy chegirma. Realniy chegirma. Boshqa do'konda yo'q chegirma. Qachondan qachongacha? 25-maydan boshlab 5-iyungacha. 5-iyungacha, ya'ni 10 kundan oshiqroq, 10 kuncha davom etar ekan. Ulgimay qolgan odamlarimizga ham keyin kelsa ham o'tib beraveramiz. Ha, telefon qilib shu videodan ko'rdim deyishadigan bo'lsa, videodan ko'rdim deb turib kelib telefonda ko'rsatgan bo'lsa o'tib beraveramiz. O'tib beriladi. Akalar o'shancha bittadan like deb bosib, kommentariy ham bosib qo'yinglar. Agar like bosgan bo'lsalar, yana ham obunalar nima qilib berishadi? Chegirma qilib berishadi. Aka, endi menga shunaqa narsalarni aytingki, mehmonxonaga qanaqa gilom olay, uyim bagati ko'rinsin. Oshxonaga olay, tezda kir bo'lib, xunuk bo'lib ketmasin. Daroshkalarga, oddiy xonalarga qanaqa gilomlar tavsiya qilasiz? Qaysi xonadan boshlaymiz? Mehmonxonadan boshlaylik. Mehmonxonaga bo'lsa, aka, mana bitta Tehron nomli gilamlarimiz bor. Materiali nihoyatda ham zo'r bo'ladi. 2 xil tovlanadigan, zichligi ham nihoyatda zich gilamlar. Bular 2 xil tovlanadi. 2 xil tovlanadi. Zicha bular gilamlar. Zo'r. Bular ham chegirmadan? Bular ham chegirmadan. Aka, buni 3,5 ga 4 razmerdan boshlab 3,5 ga 9 razmergacha bor. Aha. Dastavka o'rnatib berish, hamma narsasi besplatniy o'zimiz qilib beramiz. Vodiy bo'ylab ichida qilib beramiz. Vodiy bo'ylab. Vohat Toshkentga kelishilganlar. Toshkentga ham pashti dastavka qilib beraveramiz. Undan u yog'iga Qashqadaryo, Surxondaryolarga necha kelishib qilib beramiz. Sababi bizdan ancha uzoqroqda. Zo'r. Aka, bular oldin necha pul bo'lgan? Oldingi narxi 185 ming so'm 1 kvadratni sotganmiz. Hozir chegirmadagi narxi 160 ming so'm aka. 160 ming so'm. Aka, endi gilomni materiali turetski. Qayerdan bilamiz yaxshiligini aka gilomni? O'shani mana materialni ushlasangiz o'zi ancha bilinadi. Keyin materiali poli bo'ladi, mana ko'rinmaydi orqasini, tayi. Ha, qalinligi zich bo'ladi, o'ta ham. Qalinligi zich bo'lganini hisobiga yaxshi materiali hali oddiy nimalarga o'xshamaydi. Mana 2 xil e'tibor berayotgan bo'lsa, kamerada ko'rinayotgan bo'lsa, mana yaltiroq ko'rinayotgan bo'lsa, bu tomonga qilsa, to'qlashadi. To'qlashaveradi. 2 xil ko'rinar ekanda bu. Qalinligi ham ancha qalin aka. Shu gilom tanlayotganda mehmonxonalarga mashinadan olgan yaxshimi? Mehmonxonalarga aka mashinalar hozir klassik fasondagi, endi haligi bagati uyda vid beradiganlari, xizmatini zo'r qiladiganlar shu aka. Keyingi o'rinda mana gilamlarimiz bor. Toch gilamlarimiz aka. Bularning material toch. Materiali aka paxta bo'ladi. Paxta bo'ladi. Orqa tarafi ham paxta bo'ladi. Biraz zich ekan, ha? Qalinligi ham, zichligi ham nihoyatda zo'r aka. Uyga kelganda asabiy shuni dam oldirib qo'yadigan yana. Haqiqat, bu ham mehmonxonalar tavsiya. Ha, bu ham mehmonxona. Buni oldin necha pul sotgansiz, hozir necha pul sotyapsiz? Aka, buni oldingi narxi 260 ming sotganmiz kvadratini. Boshqa joylarda ham narxi buni ancha qimmat bo'ladi. Hozir aka chegirmadagi narxi 200 ming so'mdan qilib qo'ygan. 200 ming so'mdan qo'ydi. 200 ming so'mdan kvadratini. 220 ming sotgansizlar oldin. 260 ming sotgan. 260 ming sotgan. 60 ming chegirmaya qolib 60 ming chegirmadi. Zo'r. Aka, yana qaysi gilomlar bor aka mehmonxonamizga? Aka, mehmonxonaga bo'ladigan bo'lsa, bu Eron gilamlarimiz bor aka. Bular Eron gilamlar. Eron. Nomi Eron gilam. O'zimizda Xorazm Urtex zavodida chiqariladi. Materiali 100% Turkiyadan keladi. Turkiyadan bor ekan. Ha, yaltiroqlar, ikkala tomoni 2 xil tovlanadigan poliester material. Hozir bagati qilib ko'rsatadigan gilomlar shu. Bagati qilib ko'rsatadigan gilamlarimiz shular. Agar remontingiz masalan high-tech fason bo'ladigan bo'lsa, high-tech fasonga mana Versace fasonlarimiz, mana yaltiroq fasonlarimiz chiroyliroq tushadi. Agar yo'q, halinaqa jiddiy odamlar bo'ladigan bo'lsa, mana bunaqa tomli prezidentskiy ranglardan, keyin bunaqa gullilardan olib kelib qo'yganmiz. Olib kelib qo'yilgan ekan. Bular ham hammasi chegirmadan? Bular ham chegirmada aka. Mehmonxonaga mehmon olib kelganda xijolat qilmaydigan gilomlar ekan. Hech narsa aka. Xizmatini ham, mehmonni ham shunday bitta ko'rganda ko'zga tashlanadigan gilomlar. Zich ekan hammasi. Zichligi nihoyatda zich aka, zo'r. Bularni oldin necha pul sotgansiz, hozir necha pul sotyapsiz? Aka, bular o'sha metri 180 ming so'm sotilganlar, 160 ming so'm qilib qo'yganmiz. Ha, 20 ming chegirmada. Tehron gilamlarimiz. Kvadrat. Bu Eronlarimiz aka oldin 125 ming so'm sotganmiz. Hozir 111 ming. 111 ming so'm. Hayit munosabati bilan chegirma 10 kun. 10 kun. Ulgurib olsalar bo'lar ekan akalar. Yana qanaqa gilomlaringiz bor aka? Aka, mana bu ipak gilamlarimiz bor. Oldingi narxi 1 kvadratini 150 ming, 100 ming har xil sotganmiz aka. Bular ipak gilom. O'ziga qarab, bular ipak materiali. Material ipak biladigan bo'lsangizmi? Ko'p chiqib turibdi ipakligi uchun. Nimalari? Ular bosilib qolmaydi? Yo'q, ular bosilmaydi. Zichligi zich aka. Hali ko'pchilik aytadi, mehmonxonamga asosan bolalarim bir bola bo'lsa to'kilsa, kirib ketadi, dog'ib ketadi dedi. Yo'q, buni parashogi bor o'zini. Bitta parashogini sepib turib bitta arsa chiqib ketadigan narsa. Hali dog' bo'lib qolmaydi. Yo'q, qolib ketmaydi. Ha, o'shaning uchun u haligi yaxshi gilamni dog' ushlamaydi-da. Agar bilsangiz, Eron, Turkiyaning original toza gilamlari o'zini o'zi tozalaydigan xususiyati bor.
O'zini o'zi tozalaydi. O'zini o'zi tozalaydigan xususiyati bor. Bunda unaqa xususiyati yo'q, chunki bu o'zimiz O'zbekistondagi jali unaqa zo'r ham emas, o'rtacha kачествоda, masalan, uylarga solinadigan rozg'orbop aka. Qimmat vidda berib turadigan. Ko'rinishidan Bu aka 90 ming so'm chegirmadagi narxini tushirib qo'yganmiz. Mana 90 ming so'mlik ilom ekan u, lekin 500 minglik ilomni aka xizmatini video ham vaqti zo'r ochib turadi uyda ham aka. To'g'ri. Qoyil. Mana shular hammasi yiltiralar rosa moda bo'lib shekilli, buylar. Ha, bu aka 2026 model hammasi aka. Bularni necha pul sotyapsiz bularni? Bular aka mo'la 100 ming so'm sotilgan. Chegirma 90 ming so'm qilib qo'yganmiz. 90 ming so'm qilib qo'yishibdi. Kvadratini. Zo'r. 6,5 hamma razmerlardan bor. 3,5 ga 3 ga 4 razmerdan boshlab aka, xo'p, buniki 3,5 ga 8 razmergacha bor. 3,5 ga 8. Bundan tashqari metrajlilar ham bor ekan. Ha. Bularimiz aka hozir ko'rsatganimiz mehmonxonaga Tehron nomli gilamim metraj variantlari. Bu nostandart uylar, hali ko'pchilik uylari avanli shaklda bo'ladi, figurali uylarga solinadigan gilamlar. Keyin zallarga, masjidlarga inshaalloh ko'proq mashina solyapmiz. Xizmatini zo'r qiladigan narsada. Aka o'zi gilomni solganda hamma yo'g'ini yopib turish kerakmi yo o'rta qilib chekkalarda joy qolishi kerakmi? Aka agar hozir ikki xil sharoit bor bizda, qishloq sharoiti bor, shahar sharoiti bor. Endi uyda remontini o'sha yevropeyskiy fasonda bo'lsa, parket solingan bo'lsa, ikkala tomoni 20 sm aylanasiga ochiq qolishi kerak o'zi. Uyda havosi ham aylanadi, keyin xizmati ham, gilamni ham uyda ham xizmat yaxshi bo'ladi. Sababi poldan havo aylanib turadi, izolyatsiya bo'lib turadi uyda. Agar eski pol yoki bo'lmasa beton bo'ladigan bo'lsa, splashni yopgan yaxshi. Splashni yopsa, agar parket laminat bo'ladigan bo'lsa, oddiy ochib qo'ysa aka juda ham chiroyli chiqadi. Zo'r, qoyil. Bularimiz high-techmi aka? Aka, bularimiz high-tech fasonda o'sha Toch nomli gilamimizni bular ham metraj variant aka. Buni ko'rishingiz mumkin. Arqalari aka o'ta ham paxta bo'ladi. Bu arqasida to'qimasi ham aka paxtali. Bu ham paxta, oldi ham paxta. Oldi ham, arqasi ham paxta aka. Qo'lingizga ham yoqar ekan, ha? Qo'lga ham yoqadi. Qalinligi ham nihoyatda zichda. Ko'rishingiz bo'ladi. O'ta zich mana. Buni ham ichi ko'rinmaydi. Ichi hali nimasi ko'rinmaydi oxiri. Bemalol yotsangiz ham bo'lar ekan. Ko'rpa solmasdan yotsangiz ham bo'lar ekan. Asabingizga umuman tegmasa. Mehmonxonaga kuyov bolalarga ayniqsa zo'r tushadigan narsa aka. Men yomon yoqdi mana shu gilomingiz aka, to'g'risi. Bular hammasi paxtalilarmi bular? Bular aka paxtali bular. Bular ipakli aka. Ana ipak gilamlari aka metraj variantlari bular. Nostandart uylarga tushadigan varianti bular. Zo'r. Bularni necha pul qilib sotyapsiz hozir? Bularni aka hozir chegirmadagi narxi aka 700 ming so'm qilib qo'ydi aka chegirmada. 1 metr tushganiga esdan qolmayapti. 1 metr 700 ming, a? 1 metr, 3,5 ga 1 metr 700 ming so'm. 700 ming so'm. Zo'r. Tepadagi aka 315 ming so'm, 350 ming so'm sotganmiz. 350 ming sotgansizlar. 350 ming sotganmiz onu. Hozir chegirmada 315 ming so'm. Zo'r aka, qo'y. Ana nari tomonda eronlarimiz qolib ketib qoldi. Qaysi aka? Mana ular eronlar aka. 125 ming kvadratni sotganmiz. Oldin 437 ming bo'lgan aka metri. Bu Eron gilam deyiladimi aka? Ha, Eron gilam deyiladi aka. Qalinligi bu ipagimizdan ko'ra ancha farqi bor. Bu ham qalin zich ekan, a? Mehmonxonalarga zo'r aytadi bu ham. Mehmonxonalarga aka ashi nostandart joylarga metraj variant yaxshiroq aytadi. Bu ham nimami? Bu 388 ming so'm. 388 ming. Bu ham o'sha hali dog'-pog' bo'lsa o'zini o'zi tozalaydimi? Ha, u ham yaxshiroq ular. Zo'r. Aka buni 4 metrli variantlari ham bor. Ma'nolarimiz 420 ming, 400 ming so'm sotganmiz, mana shu uchalasini. Uchalasini? Ha. Hozir aka 360 ming so'mdan olsa bo'ladi. 10 ming so'm raznica qiladi. Oldingi 3,5 metrli narxida aka 4 metrli olsa bo'ladi. Ha. Chegirmada. 10 kun ichida ulgurib qolasiz, xudo xolasa. Bularimiz aka asha Toch gilamlarimiz aka qalini. Qatta paxtali gilam boshqacha bo'lar ekan. Bu aka 800 ming so'm. 800 ming so'm. Endi 4 metrli, 1 metr 800 ming so'm. Eng qalin aka. Endi aka 4 ga 3 bo'ladigan bo'lsa, metrajli solaman desa qanchadan tushadi? 2 million 400 mingga tushadimi? Bu gilamdan solaman deydigan bo'lsa aka 4 ga 3 razmeri 2 million 400 ming so'm bo'ladi. 2 million 400 ming so'mga tushadi. Agar tepadagini 3 ga 4 razmerda solaman deydigan bo'lsa aka 1 million 80 ming so'm bo'ladi. 1 million 80 ming so'm bo'ladi. Olib borib berishadi buni. Olib borib berishlari ichida bo'ladi. Vodiy bo'ylab Toshkentgacha vohalaga kelishilgan holatda ekan. Haqiqatda yomon ekan. Aka mana narsamizni ko'ring, mana qimmat gilamni videoni berib turadigan narsa aka. Materiallar buniki ham ipak aka. Ipak gilamlar ekan. Chempion degan gilamimiz aka. Bitta mashinasini ochib ko'rsatay aka mana. Bitta yoyilgan holatida ko'ring. O'ta ham zo'r turadi aka mana. Narigi tarafdan bitta olinganda aka umuman boshqacha ko'rinadi. Xizmatini qiladigan bu ham zo'r aka. Вообще zo'r ekan, ha.
Ko'rinishi Qalin vahshiy ekan. chiroyli ekan, solib berganda vahshiy boshqacha turar ekan. Ko'rinishi ham zo'r. Keyin bu tog'lanadi, ikki xil mana u yoqqa, bu yoqqa qilsa o'zi tog'lanish xususiyati bor bunda ham. Buni ham materiali sintetik emas aka, ipaygina. Bu ipaklari yuvdirganda hali gilam xizmatlari bor, hozir cho'tkada yuvishadi. Chiqib ketib qolmaydimi? Yo'q, Chiqib ketmaydi. hech narsa bo'lmaydi. Gilamga garantiyasini beramiz. O'sha qatga mos keladigan bo'lsa, avvalni bo'lsa shitlarni kesib. Avanni qilinadigan joylar, masalan, tikib ustunlar berasizmi? bo'lsa, ashitlarni moslab, tikib, o'rnatib hamma yo'qni qilib beramiz. Xuddi shunaqa zavodskiy qilib tikib Xuddi berasiz. shunaqa. Birga bir zavodskoyda chiqadi aka. Birga bir zavodskiy. Tikib berishlari qanaqa bo'ladi xizmat? Tikishlari aka ichida Ichida hamma bo'ladi? narsasi. Hamma narsasi ichida. Gilamga to'lov qiladi bo'ldi. Boshqa narsani umuman o'ylamaydi. O'ylamaydi. Dastlabkini ham o'ylamaydi, tikib berishni ham umuman o'ylamaydi. Xohlagan kuni, masalan, ertaga olaman, menga bozor kuni soat dushanbaga olib ber desa, olib beraman. Farqi yo'q. Kunini ham farqi yo'q. Rostdan 290 ming sotgan. 290 ming so'm sotganmiz aka, 249 ming so'm qilib qo'ygan. Endi 4 metrligi bu. 4 metrlik. 4 metrligi. 249 ming 1 metrini 249 mingdan. Ya'ni 40 ming so'm chegirma qilib qo'yishibdi. Qo'yi zo'r. Endi byudjetniroq variantlari ham bor. Byudjetli variantlari ham bor. Aka, mana mollarimizda yagona nomli gilamlarimiz aka. Buni ham qalinligi qani, mana buni ham ichi ko'rinmaydi. Haligi boshqa gilamlarni o'shaganiz. Yo'q, qalin ekanmi? Qalinligi ham Paxta basa bu. Bu paxta emas, bu sintetik polik material bo'ladi aka. Lekin ichi ko'rinadigan gilam emas aka. To'qilishini ham ko'rsangiz mana ancha zich to'qilgan. Hali yuvganda kirib ketadi deb o'yladi. Ko'pchilik unaqa gilam emas. Bu yomonchilar ko'rishadi aka. Oldin 320 ming so'm narxini sotganmiz, endi 3,5 metrligini. Hozir chegirmada aka 275 ming so'mdan. 275 ming so'm. Endi aka bitta savol sizga. Paxtali olgan yaxshimi, sintetik olgan yaxshi? Aka, masalan, yosh bolalar ko'proq, masalan, detskiy xonaga bo'lsa, aka, mana bu narsani olgan yaxshi. Sintetik. Qishloq sharoitiga, Ha. shahar sharoitiga endi hamma o'zining sharoitiga qarab oladi. Masalan, detskiy xonaga mo'lab soladigan bo'lsangiz, aka, hali yosh bolalar ko'p To'kib yuboradi, boshqa narsa to'kib yuborishadi. Masalan, yosh bola bo'lsa, hojatini chiqarib qo'yishi mumkin. Aka, o'shanaqa narsaga bo'lsa, mana bu narsa yuvib ishlatadigan narsa. Ha, qayta yuvib Qayta yuvib maza qilib ishlatadigan narsa. O'ziga ushlab olmaydi-da, har xil. O'ziga ushlab olmaydi bu narsa. Tozalab qo'yaveradi aka. Bularni o'sha 275 mingdan sotyapsiz. 275 mingdan aka. 120 ming sotilgan. Oshxonaga, har doim o'tiradigan uylarga, detskiy xonalarga aka mana shu zo'r. Ha, oshxonaga ham shular tavsiya qiladi. Oshxonalarga ham bo'laveradi aka. Mana shundan, ha? Ikkovi ham bo'laveradi oshxonaga. Zo'r. Ko'proq buni aytishadi shekilli oshxonaga. Oshxonaga ko'proq shulardan aytishadi. Atagalik ko'proq romga olaman degan odamlarga aka mana romga moslangan narsalar olib kelib qo'yganmiz. Mana qimmat gilamni vidini berib turadi aka. Madonna nomli gilamimiz. Oldingi Madonnalik kelinchalarga beriladigan gilamlar bo'lardi aka. O'shalarning metraj varianti. Endi 3,5 metrli aka 145 ming so'mdan xarid qilsa bo'ladi. Oldin 160 sotgansizlar. Oldin 160, 170 ham sotganmiz aka. Xizmatini zo'r qiladi aka. Haligi katta zdaniyalarga aka soyani zo'r xizmatini qiladi. Bu ham Xorazm Xivaniki aka. Aka, ranglari necha yil o'chmaydi, necha yil turadi bu gilam? Aka, bu gilamimizga maksimal 3 yil garantiya beramiz. 3 yil garantiya beriladi. Bu gilamning o'ziga. Masalan, Tosh nomli birinchi ko'rsatgan gilamimga aka kamida 10 yil xizmatini qiladi. Endi hamma odamning xizmati ishlatishiga bog'liq. Birinchi Qaysi endi bu manularda endi? Ha, mana ular aka. Mana 10 yil, 15 yil xizmat qiladi. Bu ham aka, bu ham. Bular paxtalimi bular? Mana ular aka polip materiali. Ha, sintetik material. Sintetik polip material. Bu paxta. Bu paxta aka material. Zo'r. Endi hamma narsani ham o'zini ishlatishiga bog'liq, lekin garantiyasi 10 yil, 15 yil xizmat qiladi bemalol. Zo'r, qo'y. Bular qanaqa gilamlar aka? Bular aka o'sha ipak gilamlarimizda endi 3 metrligi. 320 ming so'm sotilgan oldingi narxi. Hozir 267 ming chegirma. Bular mehmonxonalarga bularmi? Mehmonxona, zal, koridor, o'shanaqa kichkina joylarga aka. Bular qanaqa gilam aka? Bular aka Madonna gilamimiz, Ro'zg'orbop gilamimiz aka 180 ming so'm sotilgan oldin. Bu kattasi ekan. Chegirmada, 166 ming so'm aka. Bular ham Madonna? Bular ham Madonna gilam aka. Hammasi? Ro'zg'orbop eng arzon gilamlarimiz aka. Qizillari ham, tepadagilari ham narxi Qizillari hammasi 5 xil bir xil aka narxi. Narxlari bir xil. Zo'r. Bularchi aka bu? Baland past qilib qo'yib beribsiz. Bularimiz aka daroshkaganmi? Daroshkalar endi 2,5 metrdan tortib aka 80 ligigacha bor. Ipak gilamimiz o'sha nimasi? Metraj varianti. Bular domlarga ko'proq aytadimi? Domlarga aka, koridorlarga asosan, keyin tashqariga zinalarga, o'zimiz uyda ham. Ha, uyda tashqarisida zinalarga. Tashqaridagi zinalarga. Hammasi, hamma razmeridan bor ekan-da. Hamma razmeridan bor. Masalan, 80 ming sotgan. 80 ligi, oldin 80 ming sotilgan, chegirmada 70 ming so'm aka. Birligi aka 100 ming sotilgan 90 ming so'm. Hop, birligimiz tugab qoldi, endi keladi. Bu 120 lik aka, 120 ming so'm sotilgan, chegirmada 110 ming so'mdan. 1 metr. 1 metr. Ha. 120 ga 1 metr. Bu 1,5 metr. Bu 1,5 metrli. 150 ming sotilgan aka, chegirmada 135 ming so'm. Zo'r, qo'y. Bo'lari 2 metrli aka.
200 ming sotilgan aka 1 metr. Hozir chegirmada 185 ming. Bu 2,5 metrligi aka 250 ming sotilgan. Hozir chegirmada 230 ming so'm. 230 ming so'm. Bu o'sha hali uyni bagati ko'rsatadigan gilomizda bu. Uyda mehmonxonalarga zo'r tushadigan aka. Yaltirag'i yo'qolmas ekan-da. Zo'r tushadi. Yo'q, yaltirag'i aka men yursam unaqa yo'qolib ketadigan narsamiz aka. Bu poliester material. Daroshkani sal budjetniroq variantlari ham bor. Budjetli variantlari ham bor. Men aka eng yaxshi ko'rgan narsam qizil gilamlar aka zo'r turadi uylarda ham. Bunisini qanchaga berasizlar? Aka bunisi endi 1,5 metrli 75 ming sotilgan. O chegirmadagi narxi aka 65 ming so'm qilib beramiz. 65 ming so'm qilib beryapsiz. Aka 2 metrligi ham bor aka. Oldin 100 ming so'm sotilgan. O chegirmada 85 ming aka. 2 metrli. 2 metr. Bu 2,5 metrli aka. 125 ming sotilgan. Chegirmada 108 ming so'm. 1 metri. 1 metri. Zo'r. Kvadratga hisoblaydigan bo'lsangiz aka kvadrati 43 ming so'mdan chiqadi. Bu tomonda ham bor ekan-a? Bu tomondagilar aka yagona gilamlarimiz, o'sha qalinroq toifadagi narkomonda ko'rganimiz. Ichi ko'rinmaydigan qalinligi eng zich aka. Bular ham daroshkada endi. Bular ham daroshka aka 80 dan tortib 2,5 metrligacha bor. 2,5 lik hozir 215 ming so'm. Bunisi aka 2,5 ligi 230 ming so'm sotilgan, 1 metri. Hozir chegirmada 215 ming so'm aka. Bu 2 metrlik aka 185 ming so'm sotilgan oldin. Zo'r ekan gilam. Bunisi 175 mingga qilib qo'yganmiz aka chegirmada. Bu 1,5 metrlik aka 136 ming so'm chegirmada sotilgan. Hozirgi narxi aka 126 ming so'm. 10 ming so'm arzoniga berilyapti ekan 1 metridan. Ha, 1 metr mana oldin 91 ming so'm sotilgan, hozir 81 ming so'm. Mashinaga qaragan hisobini chiqarib olsa bo'ladi. 1 kvadrati 91 ming so'mdan. Oldin daroshkalar. Oldin hozir 81 mingdan. Hozir 81 ming. Zo'r. Bu mashinalarga ham bular? Bu avtoko'riklar aka mashinalarga. Qaysi mashinaga tushadi bu? Bu aka Damas'dan tashqari aka hamma mashinaga tushadi. Bu ikkita oldiga sidinaning ustiga. Ikkita oldi sidina ustiga, bitta orqaga. Zo'r ekan-da bu. Addenni aka. Mana shu turishini aka obunachilar sizni internetdan ko'rib kelgan odam yoki 50 ming so'mdan qilib beraman. Komplektini. Komplet mana shu turishini 50 ming so'm. 200 ming so'm sotganmiz aka. Zo'r, qo'yib. Siz orqadan kelgan odamga 50 ming so'm qilib beramiz aka. 50 ming so'mdan gilomli chexollar ekan. Ha, avtoko'rik aka qilib beramiz. Zo'r, qo'yib. Bular 63 mingdan ekan. Bular 68 ming aka 73 ming sotilgan, 0.80 ligi, 80 santimetrligi. Zinalarga. 63 ming so'm qilib beramiz aka. Hozir mana shu ko'pchilikda trendda bo'lgan gilamlar. O'sha ko'pchilikda aka qalin haligi yuvganda kirishmaydigan, xizmatini zo'r qiladigan moshina gilam emas aka. Zo'r. Bular aka o'sha gilamda qolgan variant mana 1 ligi, 120 ligi, 1,5, 2, 2,5 ligi aka. Narxlari o'sha narx bilan bir xil. Hozir aytilgan narxlar bilan bir xil. Aytilgan narx bilan bir xil. Aka buni 4 metrligi. Mana, bular 4 metrligi aka. Shuni endi 4 metrga 380 ming so'm aka sotilgan. Hozir chegirmada 315 ming so'm aka. 1 metri. 45 ming so'm chegirma qo'yasiz. 45 ming so'm. 55 mingmi? 65 ming. O'shanaqa 65 ming so'm atrofida chegirma 1 metrda. Miya ham aynib qoladi. Chegirmalaringizdan boshlar aylanib qolyapti aka. O'zi men o'sha uyimga hisob kitob qilishni aka mana gilamlar bor. Hozir siz chegirmadagi narxni oladigan bo'lsangiz aka 3 ga 4 razmerni mashinaki, mana shu gilam turishi aka oldin 700 ming sotilgan, chegirmada aka 540 ming so'mga olsangiz bo'ladi. 540 ming so'm. 3 ga 4 shu turishi. Shu turishi. Kvadrat kvadrat. Yo'q, mana shu turishini 540 ming so'm. Shunday beradi, shuni gilamni olib chiqaman. 540 ming so'm beradi, shu gilamni bemalol uyingizga olib ketsangiz bo'laveradi. 3 ga 4 razmerida. Ammo chiroylilar ham daroshkasi bor. Bu Eron nomli gilamimiz. Buni materiali o'sha aytganimdek turetskiy material bo'ladi. Chi ham ko'rinmas ekan. Bu ham aka zichligi ham zich qalin aka. Iltirolarigacha bor. Yana 2,5 metrlikdan 80 ligacha bor aka. 2,5 metrligini oldin 320 ming so'm sotganmiz aka. Hozir chegirmada aka 278 ming so'm 1 metri. Bunisi aka yana 2 metrligi 250 ming so'm sotilgan. Hozir chegirmada 220 ming so'm aka. 220 ming. Bunisi aka 287 ming so'm sotilgan. Endi 1,5 metrligi. Hozir 166 ming so'mdan olsa bo'ladi aka. Bu 120 lik aka shuni. 150 ming so'm sotilgan. Hozir chegirmada 135 ming so'mga olsangiz bo'laveradi. Bu aka yana 1 metrligi. Mana 125 ming so'm sotilgan. Hozir chegirmadagi narxi 111 ming so'm aka. 111 ming so'mdan. Ikki xil rasvetkasi bor, bu yo'lidan, bu yo'lidan. Bular 1 metrlik uchalasi. Mana bular 80 lik aka, 100 ming sotilgan, 88 ming. Ho'p, bu joy namozmi? Joy namoz. Joy namozdan nechi puldan? Joy namozda aka bularda 70 ming so'm sotganmiz. Bu ham mana shunaqa ipak materiali, yaxshisidan, hali tovlanadiganidan yaxshisidan hali xizmatini zo'r qiladi, sintetika emas aka. 70 ming so'mdan sotgansizlar. 70 ming sotganmiz. Aka siz orqasidan kelsa, buni ham 25 ming qilib beraman. 25 ming. 25 ming. Donasi. Donasi. 25 mingdan joy namozi, gilom joy namozi. Qoyil akalar. Aka bu chempionlarimiz bor. Aka bularimiz 80 ligi, yana 80 ligi, 60 ming so'm sotilgan aka. Hozir narxi 50 ming so'm. 50 ming so'm. 1 metri.
Zo'r. Molarimiz bor aka, 120 lik endi. 81 ming so'm sotilgan, hozir chekimada 70 ming so'm aka. 70 ming so'm. Mana gilamlarimiz bor aka, buni endi 1,5 metrlik 103 ming so'm sotilgan, hozir 90 ming so'm aka, chempion gilamimiz. Bular material ipay bo'ladi aka, 2 xil tovlanadigan bo'ladi, hammasini aytayotgan. Mazza gilamlar ekan. Yumshoqqina aka. Bu 2 metrligi 135 ming sotilgan, 125 ming so'm 1 metri. Bu 2,5 metrligi 170 ming sotilgan aka. 155 ming. 155 ming so'm qilib qo'yganmiz aka. Bu metrajidami? Bular aka metraji ipay gilamlar metraji aka, bular 350 ming sotilgan, chegimada 315 ming so'm. 315 ming. 315 ming 1 metr. Ya'ni 3,5 metrlik. Qoyil. Bular kavralinlarmi aka? Polos deydimi? Aka, bular polosida, Fendi poloslarimiz aka. Oldin 170 ming so'm sotganmiz aka buni. Orqasi ajoyib ekanmi? Orqasi ham vatinli aka, xizmatini zo'r qiladigan utublonli narsa aka bu. Qalinagan. Kunlarda hali pol bo'lsa, sovuq o'tkazmaydi aka. Zo'r ekan. Issiq zo'r ushaveradigan narsa. Buni ko'rsating. Yaqindan olib keling. Qavat. Qalinligi ham ancha qalin aka. 1, 2, 3 qavat bo'lar ekanda bu. 3 qavat bo'ladi aka. Iplari ham qalin ekan. Xizmatini zo'r qiladi aka. Bu hali bosilib olmaydimi mana? Yo'q, hech narsa bo'lmaydi aka. Oldingi rossiyskiy poloslar bilan bir xil. Rossiyskiy poloslar bilan bir xil. Narxlari nechi pul oldi? Aka, narxlar 170 ming so'm sotilgan, hozir chegirmada aka 150 ming so'm qilib qo'ydi. Endi 3,5 metrligini. Uncha kilomdan narxi bir xil bo'laverar ekanda buni. Bu Bu baquvvat ekanda bu. Bu baquvvat, xizmati ham ancha zo'r qiladigan narsada. Aka, bularni qatga tavsiya qilasizlar? Buni aka asosan so'rilarga, tashqari, tepa-past so'rilar bo'ladi-da. O'shanaqa joylarga aka, tashqariga, romli joylarga qo'ysa, ayvonlarga, ochiq ayvonlarga qo'ysa aka zo'r. Sipirib ishlataveradi, xizmatini zo'r qiladi aka. Zo'r ekan. O'zida axlab ushlab qolmaydi. Bitta pilososda bitta ursiz bo'lib chiqib ketadi aka. Qarang, gilomni vidini beradiganlari ham bor ekan. High-tech fasonlar Polosga o'xshamas ekanda buni. Mana ular aka tepadagilar high-tech fasonlar. Bog'chalarga ham, ko'pchilik bog'chalarga ham mashqdan qilib beryapmiz aka. Hali uy bog'chalar va xususiy. Uy bog'chalarga. O'shalarga ham zo'r tushadi aka. Qoyil. Bular ancha yillar xizmat qiladi. Ancha xizmatini qiladi aka. 5-6 yil kamida xizmatini qiladi aka. Bitta manzilimizni tushuntirib yuboraylik aka. Tashqariga chiqib turib. Bo'ldi aka. Bitta manzilimizni tushuntirib yuboraylik. Bu sun'iy maysalar ham bormi aka? Sun'iy maysadan ham bor aka. Bular necha? Bu tarafdagimiz aka kvadrati 90 ming so'mdan. Nimasi bilan farq qiladi? Enida ham farq qilyapti xolosmi yo? Buni aka narxi turishida mana. Bu soniga qarabmi yo? Bunimiz aka sal yuqorog'i bo'ladi, jichcha, lekin mana teshi suv o'tkazadi. Ha. Bu suv o'tkazadigan bu yaxshisidan. Bu aka 360 ming so'm. 360 ming so'm. Endi 4 metr, 1 metr 360 ming so'm. Aha. Narigi tarafimizdagi bor, unimiz qalinroq variantdagisi aka. Vali stadionlarga solinadigan qalin yaxshisidan. Ha, bu qayerga solinadi bu? Bu aka dekoratsiyaga bu. Narigi ko'rsatganim dekoratsiyaga. Birinchisi, bu ko'rsatganim aka bu hali masalan do'konlarda zinalariga, uyda nimalariga, огородlarga solinadigan aka yaxshisi. Buni orqasini ko'rsangiz, mana orqasidan bilasiz aka, qalin, quymasi bu. Rangi ham boshqacha ekan. Qopli emas aka, bu quymasi, yaxshi saqichligi. Bular ham skitkadami? Bular ham skitkada aka. Necha pul qilib beramiz? 480 ming so'm skitkadagi narx aka. 480. Boshqa joyda 500 ming, 550 ming so'm sotadi aka bu narsa. Buni hozir hamma uyga огородga qo'yapti. Ha, огородga qo'yiladigan aka, boshqa dekoratsiya zo'r chiqadi, sun'iy maysa aka. Zo'r. Aka, endi manzilni tushuntirib bering. Aka, manzilimiz Andijon viloyati Shahrixon tumani aka. Hokimiyatning ro'parasida prokuraturaning ro'parasida mana Domtayda ommaviy gilam magazini aka. Shahrixonda. Shahrixonda prokuraturasining ro'parasidagi ommaviy gilamlarida biz akalar bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Andijon viloyat Shahrixon tumani prokuraturasining ro'parasida ichki ishlar ham bor ekan. Ichki ishlar ro'parasida ommaviy gilamlar. Domni tayda ekan. Pastga raqamlar qoldirib qo'yaman. Agar manzil kerak bo'lsa, telefon qilsalaring, lokatsiyani tashlab berishaveradi. Qilib beramiz aka. Aloqaga chiqinglar, chegirmaga ulgurib olinglar.